Канча деп атасыздар муну? 42 000би? Канчага сурашты? 36. 36га бербедиңиз. Кичине койсо берип коесуз. Жакшы. Ассалому алейкум. Канча деп атасыз? 65 деп атабыз. 65. Экөө тең сиздики же башка башкабы? Эй, хотим? 8000 болуп. Ушундай торпоктор бар экен. Чолгондоо базарында. Ассалому алейкум, акелер. Мына канча деп атасыздар? Abi qaysi so'ratasizlar? Enesida. Enesida. Ular qimmat qolgan uchun ko'p so'mda mayli dedi. Ассалому алейкум, акелер. Канча деп атасыздар буларды? 30 000денби? 27ден. 35. 27 000ге бересиздер. Анан пасы бар. 25ке болобу? Аз маз кошуш керек, э? Ассалому алейкум, ака. Кандайсыз? Канчадан атасыздар бул торпоктарды? 15тенби? Экөөбү? Hazrat. Ушундай. Эмеге? Бул экөө тең ургачыбы же кандай? Ургачыларбы? Ассалому алейкум, ака. Эмес. Жакшысызбы? Канчадан атасыздар буларды? Men тартпагын, өткөндө тартып коюпсуң. 30дан кам бар. 30дан кам бар, болду. Үчөө 90 000 болот ошондо? Ургачыбы же кандай? Үчөө тең ургачы. Достор, ушундай. Ассалому алейкум. Кандай, канчадан атасыз буларды? Ha? Канчадан атасыз? 21 deyapman. Olsa, olsa 21 500 ga bermadim. Ургачы окшойт, а? Эркекпи? Ажым. Ассалому алейкум, ака. Канчадан атасыз муну? 30 kam. 30 кам бар. 25ке болобу? 26 qilishdi. 26 кылса бербедиңиз. Yo'q, yo'q. Ургачы же эркекпи? Ургачы. Достор. Ассалому алейкум, акалар. Канча деп атасыздар? 80. 87 берди атат. 86,5 берди. 86,5 берdi. Ne kadar? 100'den 300. Endi qo'yin, endi bersin, o'tversin, qo'yaversin. Bicha bicha manda. Men yaxshi deb beryapman, aka. Bo'ldi, qiziqdan men bo'ldim shuga, aka. Qiziqdan men bo'ldim, aka, bitta. Ne qimmat qo'yib berek. Aytdim-ku. Ona balaga aytganimmi mayli. So'ng qo'yib ber. Qancha dedik? Mashinlar qanchadan bo'ldi? Bunasi qancha topsin? Egasini ham tart, yaxshi. Tart, YouTube'ga chiqarib ber. Kuchli bozorchi. Ol. Qancha deyapsizlar? Qancha qimmatingda? 35'ten 35'ten. Ulan tatlı mı? Yavaş olsa da tamam. Tart tart tart. Shunday ulajinlar bor ekan. Qancha deyapsiz bularni? 40 kamlar deyapsizmi? Urg'achi? 40 beradingizmi? Qaysidan chiqadi bu? Qisqa xabar kanali. Qisqa xabar. Buloqni olisroqdan tortishing kerak ekanda, mol to'liq bo'ladi, qarasan. Ha. Tortish qilib tortib berib qo'yapti. Ansan so'rash kerak. Assalomu alaykum aka. Qancha deyapsizlar buni? 40 kam bor. 40 kam bor. Erkakmi же buni qanday? Urg'achi, ikkovi teng. Qanchaga berasiz? Qanchaga berasiz? Mana ularni razı qo'yib bering. Assalomu alaykum. Qancha deyapsizlar buni qo'chqorni? 35 dollar. 35 kam bormi? Azmi o'tib berasiz. Yo, paradisga o'xshaydi, yo, cho'g'on-ku. Olashan tovuq. Jo'sh. Qandaysizlar? Qancha do'stlar qo'chqorlarda? 50 ming? Kam bormi? Kam qancha? Qancha so'rashdi? Aytayim ichida kam. Aytayim. Aytayim. 16,5dan emas, onasi yetsa shart ber. Qiziqqanda shart ber. Olib ketib qolay, ata ketib qoldi. Yo, bor emas. Biz qolgani biz deydi. Biz mehnat qilamiz. Mehnat qilamiz. Shart ber deganda ber. 17, 17. Ya mana Allah. Sonra satıldı. Bak. Bak. O'sha to'xtay. 200 qarmasam, ha, ana. Yo'q, братан, so'ragan jo'q, qanaqa qo'yadi? Qo'ylarni ko'rsat. Qo'ylarni ko'rsat o'tab. Qancha so'rashdi? 10.500 dan berildi. 10.400 dan sotildi. Rossiyada. Assalomu alaykum aka. Qandaysiz, yaxshimi? Qancha deyapsiz bularni? Qo'chqorlarni. 8'dan kam bor dedi. Qancha? 28'dan. 28'dan. Qancha so'rashdi? Qancha baholashdi? Endi qaramadim hozir. Qaysi kanal? Qisqa xabar degan. Qisqa xabar. Qisqa xabar? Qisqa xabar. Qisqa xabar. 28'dan aka. Assalomu alaykum aka. Sizga qarashtirishlar, chiqurlar. Qanchadan berasiz? Qancha o'tadi baholar? 20'dan kam bor. 20'dan kam bor. Mana egasini ham Yo'q, tortib qo'y. Olmasan. Tamam. Şunlar qancha tish? Qo'zi hali, ha? Ассалому алейкум, акалар. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Канчадан болду койлор? 7 миңге, 16,5 миңге. Канчадан эме кылышат? Биз сатабыз да телефонду. Жан токтотуп.